O'tgan sutkada Istanbuldagi Sultan Ahmet maydonining yaqinida portlash sodir bo'ldi. Voqeada 10 dan ortiq kishi halok bo'lgan. Politsiyaning ma'lumotiga ko'ra, voqea bo'lgan vaqtda maydonda omma ko'p bo'lgan. Bu yerga ko'pincha chet ellik sayyohlar kelishadi. Qo'poruvchilik Islom davlati jangarilar guruhi tomonidan uyushtirilgan deb aytilmoqda. Voqeada xudkush kelib o'zini portlatgan. Halok bo'lganlarning barchasi chet ellik sayyohlar, jarohat olganlar orasida Turkiya fuqarolari ham bor. Eslatib o'tsak, bu vaqtgacha Anqarada uyushtirilgan terakt ham bir necha kishining umriga zomin bo'lgan. Hozirda voqea bo'lgan joy tartib soqchilari tomonidan qurshovga olinib, tekshiruv davom etmoqda. Meksikada yuzlab kishilar o'tgan sutkada Guerrero shtatining markaziy ko'chalarini to'sishgan. Ular hukumat vakillaridan o'lkada sodir bo'layotgan odam o'g'irlash faktlari bo'yicha chora ko'rishni talab qilishmoqda. Norozilik namoyishiga chiqqanlarning ko'pchiligi yaqinlari bedarak yo'qolgan kishilar. Ma'lumotga ko'ra, o'tgan dam olish kunlari ham bir oiladan 17 nafar kishi o'g'irlanib, hozirgi kungacha topilmagan. Ular La Palma hududiga ketayotganda yo'lda qurolli kishilar hujum qilib, noma'lum tomonga olib ketishgan. Politsiyaning ma'lumotiga ko'ra, hujum qilganlar mahalliy uyushgan jinoiy guruhning a'zolari bo'lishi mumkin. Daniya hukumat vakillari yangi qonun loyihasini ishlab chiqishdi. Unda o'lka hududiga kelgan qochqinlarning qimmatbaho buyumlarini davlat tomonidan musodara qilishga ruxsat berilsin deb yozilgan. Hukumat bunday qarorni boshpana so'rab kelgan muhojirlar lagerga joylashib, kun kechirayotganining haqqi deb tushuntiradi. Bu qonun 11 yanvar kuni o'lkaning premyer-ministri tomonidan e'lon qilingan. Ta'kidlab o'tsak, Daniya o'lkasi muhojirlarni qabul qilishda ham nazoratni kuchaytirgan. Unda chegarada maxsus politsiya otryadlari tuzilib, o'lka hududiga kirayotgan kishilar tekshiruvdan o'tkaziladi.